Казанка. Радио Китап. Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Bog' maydonni bir sayr qilib kelib, bog'ni ko'rgach, ko'ksaroyga qaytgisi kelmay qoldi. Peshinda quygan jaladan keyin bog' go'yo cho'milgan kelinchakday ochilib ketdi. Yomg'irda yuvilgan daraxtlar, xiyobonlarning ikki yonida saf tortgan sarvlar allaqanday muloyimlashib, yashnab bo'lakcha bir go'zallik kasb etdi. Archalar orasida tovlangan oq, sariq, nafarmon va qizil gul kosachalarini lim-lim to'ldirgan tiniq tomchilar go'yo nafis piyolachalarga quyilgan mayday gul-gul yondi. Borliqni bulbul xonishi tutdi. Go'yo har bir shoh, har bir yaproq tagiga yashirinib olgan bulbullar tobora avjiga chiqar, boshqa hamma qushlar ovozini bosib, yayrab-yayrab, to'lib-toshib sayrashardi. Abu Said Mirzo qochganidan keyin yana vasvasa bosib, uyqu ko'rmay istirobda yurgan shahzoda go'yo ko'nglidagi barcha tashvish va g'am-anduhlardan soqit bo'lganday yengil tortdi. Mayin qizil qum sepilgan, behad katta bog'ning eng xilvat joylarigacha olib boradigan xiyobonlarni, hilol va yulduzlar shaklida yasalib, bo'lakcha bir mehr bilan parvarish qilingan mo'jaz gulzorlarni aylanarkan, shahzoda bolalik va o'smirlik chog'larida bu gulgun maskanda o'tgan ma'rakalar, dabdabali to'ylar, xushovoz xonandalar, tovusdek raqqosalar ishtirokida berilgan bazmi jamshidlar esiga tushib, nechundir ko'ziga yosh keldi. Yodida bor, qaysi bir ulkan ma'rakaga u olis Xorasondan jannatmakon bobosi Shohruh Mirzo bilan birga kelgandi. Xuddi mana shunday iliq ko'klam paytlari edi. Kamida bir tuman suvoriy kuzatib kelgan bu katta karvonning boshida ustiga ipak soyabonlar tutilgan kobuli aravalarda enagasi Gavharshod begim kanizagu joriyalari bilan savlat to'kib o'tirardi. Yuzlariga harir ipak durra tashlab olgan bu go'zal kanizlar shahzodaning yuragini jazillatar, u dam ot o'ynatib soyabonli aravalar atrofida gir aylanar, dam arg'umog'ini ayovsiz qamchilab yiroq-yiroqlarga choptirib ketardi. Bobosi Shohruh Mirzo tez yurishni yoqtirmas, u eng yaqin muqarrablari, xususan ulamolar va din peshvolari bilan suhbatlashganicha karvon boshida otini sekin yurttirib borar, lekin nevaralarining sho'xliklarini ta'qiq etmas, bilaks ular ot o'ynatib karvon keng dashtda, bo'liq o'tloqlarda qo'nar, qir yonbag'rlarga rangorang ipak chodirlar tikilar, hamma yoqda lov-lov gulxanlar yonar, Hirotning mashhur bakovullari barra qo'zilardan kabob qilishar, dorivor o'tlar solingan xushbo'y sho'rvalar pishirishar. Shunda qorong'ulikka cho'mgan keng dasht ulkan lashkar qarorgohini eslatib, shahzodaning xayolini olib qochar, yuragida jo'shqin portanavor istaklar uyg'otar edi. U goh dashtdagi otlarning kishnashiga, goh yaqin chodirlardagi go'zal kanizaklarning mayin kulgilariga, zeb zinatlarining nafis jaranglashlariga quloq solib, osmonga sochilgan behisob yulduzlarga tikilib yotarkan, olam beg'ubor, yorug' bir maskan bo'lib tuyulardi unga.
yuragi ulug' jangu jadallar, dabdabayu as-asalar, shon shavkatu toji taxt ishqida yonar, lekin bu toji taxt unga shon shavkatu ulkan baxt emas, bunday g'urbat va istirob keltirar degan xayol yetti uxlab tushiga ham kirmas edi. Koshki edi o'sha beg'ubor o'spirinlik yillari bir daqiqagina qaytib kelsa. Shahzodaning dilini ma'yus, ammo har kungi mudhish tuyg'ularga o'xshamagan allaqanday pokiza hislar chulg'ab oldi. Shahzoda majruh qalbini iliq nurga yo'g'irgan bu esdaliklar olami bilan vidolashgisi kelmay, bir-bir bosib chil ustunga qaytdi. Kun botganmi, yo'qmi, bilib bo'lmas, lekin devorlari ko'k, sariq, pushtirang Xitoy koshinlari bilan bezatilgan chil ustun koshonasi go'yo ulkan bir gulxan ichida qolganday yal-yal yonib ko'zni olar. Faqat koshonining to'rt burchidagi lojivard minoralargina bo'lakcha jilolanib, olovga bo'y bermagan tosh ustunlarday bu ajib gulxandan ajralib turardi. Shahzoda koshona oldida qo'l qovushtirib turgan mahramlar yonidan o'tib, oq marmar zinaning pilla poyalarini bir-bir bosib, ikkinchi oshxonaga chiqdi. Ikkinchi oshxonaning zarxal bezaklardan charaqlab ketgan serhasham xonasida uni balxlik, zanji sifat saroybon kutib oldi. Shahzoda uning ta'zimiga e'tibor ham bermay ayvonga chiqdi. Chetlariga o'ymakor panjara yasalgan katta ayvonga ipak ko'rpachalar to'shalgan, o'rtadagi xontaxtaga barkash-barkash noz-ne'matlar qo'yilgan edi. Bu yerdan tepalikka qurilgan bu koshonaning ayvonidan yomg'irda cho'milgan ko'z ilg'amas ulkan bog', qizil qum sepilgan xiyobonlar, hilol va yulduz shaklidagi gulzorlar yanada go'zalroq, yanada so'limroq ko'rinardi. Olisda ko'hak qirining ortida harir ko'kish tuman orasidan ko'tarilgan yuksak tog'lar ko'zga chalinar, Samarqand daraxtlar orasidan aniq ko'rinmas, lekin beriroqda yashil yaproqlar orasida yana bir yuksak bino ko'zni qamashtirib charaqlar, bu shafaq jilolagan rasadxona peshtoqlari edi. Shahzodaning xayolini saroybonning jur'atsiz ovozi bo'ldi. Davlatpanoh, avf etkaylar, qaytmoq darkor. Tezda Dorussultona darvozalari berkiladur. Darvoza berkiladur? Yo'q. U ko'ksaroyga qaytmaydi. U bu kun shu bog'da, shu koshonada tunaydi. Shoyat bu bog'da tunab, yuragini ezgan mudhish vasvasadan qutulsa, shoyat. Musallas bormi? Dedi shahzoda ko'zlarini yuksak tog'lardan uzmay. Bor, Davlatpanoh. Saroybon oyoq uchida yurib, mehmonxonaga kirib ketdi-da, darhol qaytib chiqdi. Shahzoda unga qaramasa ham, ko'zachadan quyilayotgan sharobning mayin qultillashini eshitdi. Marhamat qilgaysiz, Davlatpanoh. Shahzoda guldor Xitoy kosasida qip-qizil yonib turgan quyuq mayni bir ko'tarishda sipqarib, tag'im deb imo qildi. Ikkinchi qadahni ham bo'shatib, saroybonga qaytarib berarkan, bu kun shu joyda tunaymen, dedi. Bakovullar bormi? Xizmatingizga muntazirdir, Davlatpanohim. Ayt, bedana kabob pishirsinlar. Bosh ustiga. To'xta. Shahzoda kulimsiraganicha saroybonning qo'lidan guldor chinni idishni olib, xontaxtaga qo'ydi. Uning dilida qandaydir yangi bir tilak, sho'xlik, safo istagi tug'ilgan edi. Ko'k saroyiga chopar yubor. Haram bekasiga aytsin, 5-6 ta yosh kanizlar bilan xonandalarni olib darhol yetib kelsin. Uqdingmi? Shahzoda yana kulimsirab saroybonga ko'z qisdi. Bu kun birga aysh qilamiz.
kanizlar orasidan ko'nglingga yoqqanini tanlab olasan. Tasanno davlatpanohim, saroybon kulimsirab orqasi bilan yurib chiqib ketdi. Shahzoda munaqqash chinni idishdan yana bir piyola may quyib ichdi-da, xon taxtadagi noz ne'matlardan bir ikki chuqulab ipak ko'rpachaga yon boshladi. Bog'lar ortidagi shafaq so'ngan, osmonda siyrak bulutlar orasida ilk yulduzlar yongan edi. Pastdan saroybonning o'ktam ovozi, dukur-dukur oyoq tovushlari eshitilardi. Sal o'tmay bu ovozlar ham tindi-yu, koshona teram sukutga cho'mdi. Shahzoda butun a'zoi badaniga rohat baxsh bir narsa quyilib, bo'g'in-bo'g'inlarigacha bo'shashib, mayinlashib borayotganini sezdi-da, boshini parqu yostiqqa tashladi. Ko'zlari ilinib borarkan, ko'nglidan shoyat shu bugun barcha g'urbatlardan xalos bo'lsam degan fikr o'tdi. Lablari pichirlab, "Yo Rabbim, o'z hifzi himoyatingda saqlab, rahm shafqatingni dariq tutmagaysen" deb qo'ydi. Shahzoda tush ko'rdi. Go'yo u ko'k saroyda, haramxonaga yondosh o'rdaday keng, muhtasham xonada katta bazmi Jamshid qurayotgan emish. Bazmga barcha amirlar va nufuzli beklar, devon va saroy mahramlari, shahzodaning eng yaqin muqarrablari yig'ilgan emish. Bakovullar oltin barkashlarda taom ustiga taom tortishar, may daryo bo'lib oqar emish. Poygakda o'tirgan mashhur sozandalar jon oluvchi dilrabo kuylar chalarmish. Xonaning to'ridagi harir parda orqasida esa yarim yalang'och nozaninlar zeb zinatlarini yoqimli jaranglatib, nozu karashmalar bilan ming maqomda xiromon qilarmish. To'satdan eshikda Amir Sulton jondor Tarxon kirib, sajdaga bosh egarmish. Shahzoda Amir jondorni ko'rib, o'rnidan turib ketarmish u, "Ushlanglar bu fitnachini!" deb baqirarmish. "Bu kazzob Darul Saltanada yashirinib, bizga choh qazib yurgandur." To'rda o'tirgan bir necha amirlar o'rinlaridan sakrab turib, qilichlarini yalang'ochlarmish, lekin Amir Giroq, "Sadoqati zohir qulingizdir men," dermish. "Sodiq qulim bo'lsang, qaylarda yuribsen, battol?" deb baqirar emish shahzoda. "Sadoqati zohir qulingiz sizday vali ne'mat tushdi panohimga kiyik ovlab tog'larda yurgan edim. Bu kun bir kiyikning boshini keltirdim. Uni yesangiz barcha g'urbat, barcha xastalikdan forig' bo'lib, qushda yengil tortasiz, davlatpanoh." Amir jondor shunday deb eshikdan kimnidir imlab chaqirarmish. Xonaga dasturxon yopilgan katta oltin barkash ko'tarib, notanish bir navkar kirib kelarmish. Amir jondor uning qo'lidan barkashni olib, shahzodaga uzatarmish. "Barcha dardingizga davo bo'ladir, tatib ko'ring, davlatpanoh." Shahzoda barkashni olib, dasturxonni ocharmish. Oltin barkashda qonga bo'yalgan uning o'z boshi tirjayib yotarmish. Barkash qo'lidan tushib, qonga bo'yalgan boshi yerga yumalab ketarmish. Shahzoda dod solib qichqirganicha uyg'onib ketdi. U tushidagina emas, o'ngida ham dod solib baqirib yubordi chamasi. Chang va setor ovozi kelayotgan yondosh xonadan balxlik saroybon bilan yana bir mahram yugurib chiqdi. Ular chiqqanda shahzoda o'ng qo'lida yalang'och qilich, chap qo'li bilan ayvonning ustunini quchoqlaganicha sarmast odamday chayqalib turar, uning bu turishi, olazarak ko'zlari, butun vajohati shunday mudhish ediki, yugurib chiqqan saroybon bilan mahram yaqin kela olmay bo'sag'ada to'xtab qolishdi. Sizga ne bo'ldi, davlatpanoh?" Balxlik saroybonning tanish ovozi shahzodani xiyol hushiga keltirdi. U hozir ko'rganlari tush ekanini endigina tushunib, bo'shashib ko'zini yumdi. Lekin ko'zini yumishi bilan nigohi oldiga yana oltin barkashda tirjayib yotgan o'z boshi kelib, bir irg'ib tushdi-yu,
qilich yalang'ochlaganicha qarshisida turgan saroybon tomon yurdi. Saroybon bilan uning orqasiga yashirinib olgan mahram sarosima ichida o'zlarini chetga olishdi. Boshidagi tojdor telpagi bir tomonga og'ib ketgan, ko'zlari qinidan chiqayozgan shahzoda gandiraklay-gandiraklay charog'on xonaga kirdi. Poygakda quti uchib turgan bir necha mashshoh va xonandalar uni ko'rib, o'zlarini zinadan pastga otdilar. To'rda ipak parda orqasida bir-birlarining pinjlariga kirib olgan kanizaklardan biri dodlab yubordi. "Yo'qol!" baqirdi shahzoda poygakda to'xtab. "Yo'qol bu dargohdan!" Yarim yalang'och kanizlar, go'yo hurkkan kiyiklarday, bir-birlarini turtib surishib, marmar zinalardan pastga otilishdi. Shahzoda ularning dirkillagan oppoq tanalaridan ko'zini olib qocharkan, "U yerda ham yalang'och kanizlar, bu yerda ham yalang'och kanizlar" degan fikr xayolidan o'tdi. "Ey darix, tushimmi bu, o'ngimmi? Boshimda yana ne savdolar bor, xalloq olam?" Charog'on xona uni xiyol o'ziga keltirdi. U qilichini qiniga solib, xonaning o'rtasida to'xtadi. Lekin yuragi hamon gurs-gurs urar, nafasi yetmay hansirar edi. "Allohga shukr kim, tush ekan, tush. Lekin qonga bo'yalgan o'z boshi. Ey darix, osiy bandang boshiga tag'in ne savdolar solasin, taqdir neni ravo ko'radur." Taqdir so'zi shahzodaga negadir Mavlono Ali Qushchini eslatdi. Fil haqiqat, ul jomiyul ulum zoyicha ko'rib, shahzodaning taqdirini so'zlab bermog'i lozim edi. Shahzoda ko'zlari bejo yonib, eshikda qotib turgan zanjirsifat saroybonga qaradi. "Darhol ko'k saroyga chopar yo'lla. Mavlono Ali Qushchini olib qaytsin. Davlat panoh." Ayvon eshigida turgan saroybon jur'atsizgina odimlab ichkariga kirdi. Tun yarmidan oshmish. Darussaltana darvozalari yopilgandir. Shahzoda qaltiroq bosib unga tomon yurdi. "Choparning ilkiga yorliq bitib, muhr bosib ber. Yoxud o'zing birga bor, bas. Mavlononi yer ostidan bo'lsa-da darhol topib kelasan, o'qtingmi?" Saroybon jimgina bosh egganicha pastga tushib ketdi. Shahzoda holsizlanib devorga suyandi. Mutshish qo'rquv uni karaxt qilib qo'ygan, u holdan toyib, shilq etib yiqilib tushishga tayyor, lekin yiqilib tushishdan qo'rqar, zero ko'zini yumsa oltin barkashda qonga belanib tirjayib yotgan o'z boshini ko'rishini bilardi. Nigoh oldidan ketmayotgan bu dahshatli manzarani unutish umidida u yana bir piyola may ichdi. Lekin aksiga olib, bu safar musallas uning yuragini battar uvishtirdi. U go'yo eshikdan hozir amir jondor kirib keladiganday, kirib kelib dasturxon yopilgan mash'um barkashni uzatadiganday yana bir lahza garang bo'lib turdi. Butun vujudi quloqqa aylanib, pastdagi ovozlarga quloq solib qotib turarkan, olazarak ko'zlari to'satdan tokchadagi kitoblarga tushdi. Ayvonga chiqadigan eshikning ustidagi qubbasimon tokchaga terilgan bu kitoblarga aftidan hech kim tegmagan. Ularning ko'k, sariq, qizil charm jildlari oltin qandilga terilgan shamlar shu'lasida xil-xil jilo taratib kamalakday tovlanardi. Shahzoda nigoh oldidagi sovuq manzarani quvish umidida ko'k charm jildiga zarhal bezak solingan qalin kitobni oldi. Nizomiy Ganjaviy. Shahzoda yoshligida madrasada ta'lim olib yurgan chog'larida Nizomiyning musiqaday tiniq she'rlarini, purhikmat rivoyatlari va dostonlarini ko'p mutolaa qilgan edi. Shu sababdanmi shahzodaning dilida umidga o'xshash qandaydir bir narsa milt etdi. Go'yo xayolini chulg'ab olgan mudhish jumboqqa
Nizomiy Ganjaviydan javob topadiganday shosha-pisha kitobni ochib, birinchi misralariga ko'z yugurtirdi. Yugurtirdi-yu, xuddi boshiga og'ir gurzi tushganday chayqalib ketdi. Ko'z oldi qorong'ulashib, ko'k charm jildlik og'ir kitob xuddi tushida ko'rgan oltin barkashday qo'lidan sirpanib tushib, yirtiq varaqlari gilamga sochilib ketdi. Yo Rab, hozir kitobni ochganda dafatan ko'zi tushgan ilk misralar tushida ko'rgan qonli kalladan ham dahshatli edi. Shahzoda yuragini changallaganicha ko'zini yumdi, lekin zarhal harflar bilan bitilgan sirli misralar xuddi boyagi qonli kalladay ko'z oldidan ketmay, olovday lovullab turardi. Shahzoda diliga dahshat solgan bu ikki baytni oxirigacha o'qidimi yo'qmi o'zi ham bilmas edi. Lekin undagi padarkush, toju taxt, olti oy degan so'zlar xuddi qizdirilgan temir bilan o'yib yozilganday miyasini jaz-jaz kuydirib, nigohi oldida yal-yal yonib turardi. Padarkush, toju taxt, olti oydan oshmaydur. Uning taxtga o'tirganiga necha oy bo'ldi? Shabon oyi edi. Bu kun Rabbiyul avval, olti oy bo'lmish. Shahzoda turgan joyda gilamga tiz cho'kib, sajdaga bosh qo'yarkan, ko'ksidan achchiq faryod aralash bir nido otilib chiqdi. Osiy bandanga o'zing shafqat qilgaysen, ey Parvardigor olam. Va lekin yozug'im nedur? Qudratingga shak keltirib, haq yo'lidan toygan ul betavfiq galay saklarini qatli om qilganimmi? Bedinlar bitgan makruh kitoblarni o'tga yoqqanimmi? Osiy bandanga ayon qil. Yozug'un nedir uning? Nedur? Shahzoda yer o'pganicha ko'kka tavallo qilib, rahim shafqat tilar, yum-yum yig'lab, telbalanib, alla nimalarni so'zlar edi. Mavlono Ali Xushchini tun yarmida uyg'otishganda uning xayolidan tag'in shahzodami, tag'in zoyicha ko'rib taqdirini aytib berishmi degan fikr o'tdi. Ali Xushchi umri bino bo'lib ilm-nujum bilan shug'ullanmagan, zotan bashorat qilish odati bo'lmagani uchun bu uchrashuvdan iymanar, ikki haftadan beri uni yaxshi parvarish qilib, umid bilan kutib yotgan shahzodaga tayinli bir gap aytolmasligini o'ylab, vijdoni qiynalar edi. Mana endi o'sha og'ir kun keldi. Lekin ajabo, Ali Xushchini uyg'otishgan yasovullar uni salomxonaga boshlamasdan ko'k saroydan tashqariga olib chiqishdi. Darvozada tayyor turgan arabiy arg'umoqlardan biriga mindirishib, Registon maydoni tomon ot choptirib ketishdi. Kunduzgi iliq havo buzilib, kuchli shamol ko'tarilgan, osmonni qora bulut qoplagan, kimsasiz ko'chalar jimjit edi. Bu qorong'u tunda uni qayoqqa olib boradilar?
maqsadlari ne bu suvoriylarning? Ali qushining ko'nglida sovuq bir shubha uyg'onib, badani jimirlab ketdi. Lekin xiyol mulohaza qilgach, ichida kulimsirab qo'ydi. Boshingga ne savdolar tushmasin, bu ko'rganingdan yomon bo'lmas. Nechun tutraysin, Mavlono? Oldinda ot choptirib ketayotgan navkarlar kesh darvozasidan chiqqach chapga burilishdi. Keyin qandaydir jarliklardan, suvsiz xandaqlardan, ariqlardan o'tib bog' va ekinzorlarni oralab ketishdi. Shu yo'sin ancha yurgach katta yo'lga chiqishdi. Chiqishlari bilan Ali Qushchining yuragi yana bir hapriqib tushdi. Bu yo'l to'g'ri rasadxonaga olib borar edi. Nahot uni rasadxonaga olib borsalar, muddaolari ne? Yo'q. Oldinda ot choptirib ketayotgan sipohlar rasadxonaga yetmay yana chapga, bog' maydon tomon burilishdi. Bog'ning usti berk darvozaxonasi oldida Ali Qushchini balxlik zanji sifat saroybon qarshi olib ichkariga boshladi. Saroybon og'iz ochib bir narsa demadi, lekin uning indamasligi yaxshilikdan darak bermas. Zimiston olib ichkariga boshladi. Saroybon og'iz ochib bir narsa demadi, lekin uning indamasligi yaxshilikdan darak bermas. Zimiston tun qo'ynida o'rmonda shovullayotganlar, lekin ichkarida tiq etgan tovush eshitilmas. Muazzam kona ulkan daxmaday teran sukut saqlardi. Mana tovush eshitilmas. Muazzam qoshona ulkan daxmaday teran sukut saqlardi. Ali Qushchi chiqib borgach, eshikni ohista ochib, nechundir unga yo'l berdi. Ichkariga birinchi bo'lib kirgan Ali Qushchi poygakda hayron bo'lib to'xtadi. O'rtaga xon taxtalar qo'yilib, ipak ko'rpachalar to'shalgan. To'riga esa harir nimpushti parda osilgan serhasham xona dafatan bo'm-bo'shday tuyuldi unga. Ikkinchi daqiqadagina u xon taxtaning orqasida qiblaga qaragancha sajdaga bosh qo'yib, yer o'pib yotgan bir odamni ko'rdi. Lablari alla nimalarni pichirlab yer o'pib yotgan bu odam Shahzoda Mirzo Abdullatif edi. Xon taxtaning bu tomonida ayvonga chiqadigan eshik oldida ko'k jildlik qalin bir kitobning yirtilgan varaqlari sochilib yotardi. Ali Qushchi hayron bo'lib saroybonga qaradi. Saroybon shahzodani kalaka qilganday aftini burishtirdi-da oldinga o'tib, "Davlatpanoh," dedi jur'atsiz bir tovushda. "Mavlono Arona Ali Qushchi, xush kelibsiz, Mavlono, xush kelibsiz." Shahzoda shosha-pisha o'rnidan turdi. Belidagi qilichi bilan xon taxtani sharaqlatib urib, oldinga o'tdi-da tavoze bilan salom berdi. "Sizni ko'rmoqdan bisyor xursandmen, Mavlono, bisyor xursandmen." Shahzodaning duduqlanib gapirgan gaplari va xatti-harakatlarida telbalarga xos kishini cho'chitadigan bir narsa bor edi. Lekin bu tunov kungi jinnilik emas, boshqacha mudhish bir telba. Bu quzg'un insofga kelmish. Faqir kecha murtad alloma edim, bugun nechuk Mavlono bo'ldim. Shahzoda saroybonga qarab yerda yotgan kitobga ishora qildi. "Go'yo kitob emas, buni olib o'tga tashla," deb amr qildi. Saroybon gilamda sochilib yotgan varaqlarni yig'ishtirib, kitobning orasiga soldi-da indamay xonadan chiqdi. Saroybon chiqishi bilan Mirzo Abdullatif nam kipriklarini pirpiratib Ali Qushchiga yuzlandi. Ovozi allaqanday nogiron titrab, Mirzo Abdullatif nam kipriklarini pirpiratib Ali Qushchiga yuzlandi. Ovozi allaqanday nogiron titrab, "Sohibi karam Mavlono," dedi. "Men sizdan zoyicha ko'rmog'ingizni so'ragan edim." "Ko'rdingizmi?" Shahzodaning xushomad aralash ayanchli tabassumi sababmi yo so'nggi so'zlarini qo'rqinqirab aytgani uchunmi, Ali Qushchi yuragi shig' etib ko'zini uning yoshli nigohidan olib qochdi. U hozir yo'q deyishi bilan shahzoda darg'azab bo'lishini bilar edi. Lekin undan qo'rqqani uchun emas, nechundir shoxi sinib ayanchli ahvolga tushib qolgan bu majruhga achingani uchun ham
alla qanday imanin qirab. Kechirgaysiz shahzoda, dedi ohista. Kamina, tunov kuni iqror bo'lgan edim. Ilmi nujumdan ko'zlarda shunday zo'r bir bor ediki, ali qushining xayolidan yana boyagi fikr o'tdi. Bu telbaga ne bo'ldi? Ne shunday titraydi? Ali qushining xayolidan, dedi u shahzodaga qaramay. Ilmi riyoziyot bobidan so'rasangiz javob beraman. Falakda sitoralar holatidan so'rasangiz ehtimol so'zlab bersam. Lekin ilmi riyoziyot bobidan so'rasangiz javob beraman. Yo'q, siz bilasiz. Mening peshonamga nelar yozilgan? Saltanatning taqdiri ne bo'lar? Barini bilasiz. Va lekin aytmoqni istamaysiz. Shahzoda o'ng qo'lini mening peshonamga nelar yozilgan? Saltanatning taqdiri ne bo'lar? Barini bilasiz. Va lekin aytmoqni istamaysiz. Shahzoda o'ng qo'lini qilichining bandiga qo'yganicha xonaning o'r quturib, saroybon deb baqirishi va yo'qot bu murtadni deb buyurishi ehtimoldan xoli emas edi. Ne qilmoq kerak? Zoyicha ko'rdim. Qo'rqmang. Taqdiringiz yomon bo'lmas, desimmi? Umri bino bo'lib yolg'on so'zlamagan ali qushchi endi zindondan qo'rqib yolg'on so'zlaydimi? Bilmagan ilmini bilaman deb tasalli beradimi? Zotan o'z padari buzrukvoriga qilich ko'targan kuni yo'q. Taqdiri ayon bo'lgan bu padar qushga yolg'on so'zlab ko'ngliga taskin bermoq vijdonga xilof emasmi? Ali qushchi o'rtada serrayib turgan shahzodaga yer ostidan bir qarab qo'ydi. U hamon shahzodaning quturib telbalarcha baqirishini kutardi. Lekin shahzoda to'satdan yuzini kaftlari orasiga yashirib, "Nechun rahim qilmaysiz, Mavlono?" dedi yig'lamsirab. "Nahot g'animlarimning fisqi fujur so'zlariga inonsangiz, ustodingiz bo'lmuş ul zotning peshanasiga yozilgani shu bo'lsa nechora? Ul zotga suiqas qilgan barcha quzg'unlarni qatl qildirib qasos oldim. Boshqa ne qilay? Yozig'im ne manim? Agarchi kufr kitoblarini o'tda yondirgan bo'lsam, haq yo'lida, din islom yo'lida yondirgan men." Shahzoda kufr kitoblar deyishi bilan ali qushchining qalbida miltirab turgan allaqanday nur so'ndi qoldi. U bu kitoblar kufr emas, saltanat ko'kida porlab turgan bir mash'al edi. Sen bu mash'alni so'ndirib el ulusni ham o'zingni ham abadul abad zulmatga mahkum etding, ey nobakor, degisi keldi-yu shahzodaning unsiz titrab yig'layotganini ko'rgach qalbida uyg'ongan tug'yonni ichiga yutdi. Tush ko'ribman, dedi Mirzo Abdullatif to'satdan. Bisyor yomon tush, Mavlono, bisyor yomon. U go'yo bu mudhish tushni qayta ko'rayotganday ko'zlarini katta ochib bir nuqtaga tikilib qoldi. So'ng yuzini yana kaftlari orasiga yashirib ingrab yubordi. Ali qushchi nima qilishini bilmay ancha turdi. U shahzodani yupatay desa so'z topolmas, uning holi qanchalar ayanchli ekanini sezmasin, dilida unga nisbatan iliq bir tuyg'u yo'q edi. Ayni zamonda uning majruh holatini, nola chekib to'lg'anishlarini kuzatib turish ham juda og'ir edi. Faqirni kechirgaysiz, shahzoda, dedi u. Nechora? Faqir rasul emaski, Allohdan vahiy keltirib dilingizga farog'at solsam. Kaminaga ijozat bergaysiz, shahzoda. Mirzo Abdullatif javob berish o'rniga to'satdan turgan joyida tiz cho'kdi-da, qiblaga qarab sajdaga bosh qo'ydi. Ali qushchi ko'ngli bir xil bo'lib, oyoq uchida yurib xonadan chiqdi. Tik pilla poyalardan bir-bir bosib pastga tushar ekan, shahzodaning "Yozug'im ne manim, ey parvardigori olam!" deb ingraganini eshitib,
yuragi zirqirab ketdi-yu, qadamini teslatdi. Pastda zinadan tushgan joyida qo'llarini orqasiga qilib asabiy aylanib yurgan balxlik zanjisifat saroybon Ali Qushchiga savol nazari bilan qaradi. Ali Qushchi hayronman deb yelkasini uchirgan edi. Saroybon aqlidan ozgan degan ma'noda tilla uzukli shahodat barmog'ini chakkasiga niqtadi-da, "Saroybon aqlidan ozgan" degan ma'noda tilla uzukli shahodat barmog'ini chakkasiga niqtadi-da, yana tindi. Ajabo. Na posbonlar qo'liga topshirdi. Ali Qushchi hayron bo'lib boqqa chiqdi. Atrof yorishib qolgan, ko'kdagi bulutlar siyraklashgan, osmonning artilgan shishaday tiniq joylarida so'nggi yulduzlar miltirab turar, kechasi yomg'irda cho'milgan katta bog' bulbullarning xonishiga to'lib ketgan edi. Koshona oldida hech kim ko'rinmas, faqat gulzor o'rtasidagi tepasi gumbaz simon havorang shiponda kechasi uni ko'k saroydan olib kelgan ikki sipoh ustunlarga suyanib mudrashardi. Ali Qushchi bir pas hayron bo'lib turgach, qizil qum sepilgan xiyobondan yurib bog' oralab ketdi. Uning fikri yodi hamon shahzodada edi. Ko'z oldida hamon uning yosh bilan yuvilgan ayanchli chehrasi turar, quloqlari ostidan zorli nidosi ketmasdi. Hayhot, kim aytmish bu noraso dunyoda haq va adolat yo'q deb? Bor. Kimki bu dunyoda yomonlik qilsa, xoh shoh bo'lsin, xoh gado, u jazosiz qolmaydi. Insonga aql va shuur shu maqsadda berilgan kim, u bu teran haqiqatni tushunsin. Kimki bu haqiqatga tushunmay, adolatsizlik yo'lini tutar ekan, oxirvoy bo'lishi muqarrar. Mana shahzoda toju taxt va shon shavkat ishqida o'z padarini qatl qilishdan ham toymagan edi. Allomalar sarvari yoqqan ilm mash'alini so'ndirib, Mavrovun nahrni zulmat qo'yniga tashlagan edi. Oqibat ne bo'ldi? Ha. Bu foniy dunyoda ham haq va adolat bordur. Banday mo'minlarga qatl va qirg'in keltirgan, mehr shafqat o'rniga jabr va jafo, ilm ma'rifat o'rniga zulmat urug'ini sochgan hech bir kimsa intiqomsiz qolmaydir. Ali Qushchi dukur-dukur oyoq tovushlarini eshitib o'girilib qaradi. Boya havorang shiponda mudrab yotgan yasovullarning biri unga tomon yugurib kelardi. Yana shahzodami? Yana zoichami? Yo'q. Yasovullar uni chil ustunga emas, darvozaga boshlashdi. Darvozada tollarga bog'langan otlar shay turardi. Ali Qushchi yasovullar yordamida otga minarkan, xayolidan yana ko'k saroygami degan fikr o'tib vujudi achishib ketdi. Ha, ko'k saroyga. Lekin ikki hafta yotgan yorug' xonaga emas, o'shal jahannamga, sovuq go'rga tiqishar seni. Ali Qushchi ikki yonida ikki yasovul otini yurttirib borarkan go'yo olam bilan vidolashayotganday chor atrofiga, yo'l bo'yidagi yuksak sarvlarga, kechasi yomg'irda cho'milgan bog'larga, adirlarni qoplagan ho'l maysalarga, musaffo osmonda milt-milt yongan so'nggi yulduzlarga suqlanib qarar, qarab to'ymas edi. Yo Rab, munchalar fusunkor ekan bu olam. Ariq bo'ylarida go'yo ma'sum kelinchaklarday bosh egib turgan majnuntollar,
yaproqlarda shudring tomchilari yaltiragan oq teraklar, chakalakzorlardagi qushlar nag'masi, tevarak atrofdan elas-elas quloqqa chalinayotgan qo'y-qo'zlar marashi, maysa va dasht giyohlarining muattar nafasiga qo'shilib esgan achchiq tutun hidi. Nahot buning hammasidan mahrum bo'lib tag'in o'shal mudhish go'rga tushsa. To'satdan hamma yoq tasir-tusur bo'lib ketdi. Yuragi o'ynab ketgan ali qushi ikki tomondagi qamishzor jarliklardan ot soldirib chiqqan to'rt nafar suvoriyni ko'rdi. Yuzlariga qora charm niqob tutib, boshlariga ag'darma telpak kiygan bu suvoriylar qilich o'ynatganlaricha quyinday yopirilib keldilar-u, dovdirab qolgan yasovullarning boshlariga qop tashlab, g'ib bo'g'ib oldilar. Ali qushchi hushiga kelguncha suvoriylarning biri otini jilovidan olib pastga, jarlikka yetakladi. Qaroqchisimon bu yo'ltosarlar kim? Quyinday yopirilib qaydan keldi? Tuya bo'yi keladigan qamishzorga kirishlari bilan oldinda borayotgan suvori yuzidan qora charm niqobini yulib oldi. Qalandar Qarnoqiy, ustod. Qalandar otni engashib qulochini yozdi. Oh, ustod, ustod, niyatimiz pok ekanmi, didor ko'rishmoq nasib bo'ldi. Ali qushchi hamon shuni yig'olmay Qalandarning sersoqol yuziga, yosh miltillagan ko'zlariga hayrat bilan tikilarkan yuragi yana jiz etdi. Qamishzor orasidan Miram Chalabi bilan Mansur Koshi chiqib kelishdi. Miram, o'g'lim, Mansur Koshi, ustod. Qalandar ali qushchini qo'yib yuborib, yasovullarini chakalakzorga sudrab tushgan niqobli yigitlarga yuzlandi. Chilvir bilan butaga bog'langlar, tezroq. Qalqonbek, Fursatziq, Bosqonbek. Niqoblarni yechmagan yigitlar boshlariga qop kiydirilgan yasovullarni butalarga bog'lab bo'lishlari bilan Qalandar otiga qamchi bosdi. Ketdik ustod, Fursatziq. Qalandarning shoshilishi bejiz emas. Osmonda yulduzlar so'nib, tevarak atrof yorishib qolgan edi. Lekin ular chapga burilib 100 qadamcha yurmagan ham edilar, bog'i maydon tomondan ot tuyoqlarining dupri eshitildi-yu, qamishzor orasida to'xtashga majbur bo'lishdi. Sal o'tmay yuqorida oqara boshlagan ufqda katta yo'ldan ot choptirib o'tayotgan 10 nafarcha suvoriylar ko'rindi. Shu payt roparada katta yo'lning u yuzidagi tepalikda ham bir guruh otliqlar paydo bo'ldi. Tepalikda birdan paydo bo'lgan bu otliqlar qo'llardagi yalang'och qilichlarini boshlari uzra o'ynatishib, vahimali qiyqiriq bilan yopirilib kelishardi. Tepadan qora to'fonda yopirilib tushayotgan suvoriylarni ko'rganda, bog'i maydon tomondan kelayotgan otliqlar sarosimaga tushib to'xtab qolishdi. Oldingi suvoriylar esa otlarining boshlarini orqaga burishdi. Shahzoda xayolidan o'tdi ali qushining. Havoda qilichlar yarqirab, otlarning zorli kishnashi borliqni zir titratdi. Ketdik ustod, bu yerda turmoq xatarlidir. Qalandar Qarnoqiy ali qushining otini yetakka olib ilgarilab ketdi. Ali qushi ko'zini chirt yumib oldi. Lekin qancha urinmasin, nigohi oldidan chil ustunda qiblaga qaraganicha yer o'pib yotgan shahzoda ketmas, quloqlari ostida hamon uning ayanchli yig'isi yangrar edi. Tush ko'rdim, Mavlono, bisyor yomon tush. Katta yo'lda hamon qiyomat qoyim davom etar, qilichlarning sharaq-shurug'i, otlarning kishnashi va odamlarning vahshiy qiyqiriqlari eshitilib turardi. Mirzo Abdullatif saroybon boshliq 10 chog'lik balxlik navkarlari bilan bog'i maydondan chiqqanida ufq oqara boshlagan, tevarak atrof yorishib qolgan edi. Lekin kechasi bilan mijja qoqmagan,
ko'z oldini qandaydir tuman qoplagan shahzodaga hamma yoq. Hatto yomg'irdan keyin bo'lakcha tiniqlik kasb etgan musaffo osmon ham qop qora tuyulib eti uvushib ketdi. U oldinda ot choptirib borarkan yo'l bo'yidagi sarvlar panasida ikki tomondagi jarliklarda allaqanday ko'lagalar izg'ib yurganday tuyulib dam-badam seskanar, goh otining jilovini tortar, goh olazarak bo'lib yonidagi navkarlarga qarardi. Aksariyati balxlik, o'ng quloqlariga tilla sirg'a taqib, boshlariga surmarang salla o'ragan qushburun, zanji sifat mahramlari esa u qaraganda ko'zlarini olib qochar, otlarining boshlarini tortib orqaga tisarlar edi. Har safar tik qarashga jur'at etmay orqaga tisarilgan bu navkarlarni ko'rganida shahzoda qilichini qinidan sug'urib olib, ularning ustiga ot soldirib borgisi kelar, lekin bunday qilishga fursat yo'q. U ko'k saroyga oshqaradi. Nazarida Darussaltanaga yetib, ko'k saroyga kirib olsa bas, kechasi ko'rgan tushi va hamon ko'z oldida turgan mudhish manzaradan xalos bo'ladiganday tuyulardi. Ana, oldinda Afrosiyob qirlari ustida ufqni to'sgan kungrador devor ham ko'rindi. Devor tagidan chuqur xandaq o'tadi. Xandaq suvsiz, undan o'tilsa bas. Lekin xuddi shu payt oldinda borayotgan shahzoda xandaqqa yaqinlashib qolganida o'ng qo'ldagi tepalikda bir guruh suvoriylar paydo bo'ldi. Hammasi bir xil qora chakmon va qora telpak kiygan, ba'zilari yuzlariga qora niqob tutgan bu qora guruh tepada bir daqiqa ot o'ynatib turdi-da, qora to'fonda yopirilib kela boshladi. Yuragini chulg'ab olgan mudhish tuyg'u shahzodani karaxt qilib qo'ydi. U tepadan yopirilib tushayotgan qora guruh tobora yaqinlashayotganini, o'z navkarlari esa otlarining boshlarini burib ta'sir tusur qochayotganini sezib turar, lekin xuddi ilonning sehriga ilingan baqaday suron solib kelayotgan suvoriylardan ko'zini ola olmas, joyidan jila olmas edi. Ana, qiyqiriqlari olamni tutgan qora to'fon pastdagi xandaqqa yetdi. To'fonning oldida bir-birlarining otlarini qamchilagan ikki suvoriy kelardi. Niqoblarini yulib olgan bu ikki suvoriyning biri Amir Sultan jondor edi. Ikkinchisi, yo rab, xuddi tushida barkash ko'tarib kirgan navkarga o'xshagan bu ikkinchi suvoriy ko'pdan beri fitna qo'zg'ab qochib yurgan bobo Husayn Bahodir edi. Shahzoda jon holatda otining boshini burdi, lekin qochib borayotgan navkarlarga yaqinlashib qolganida to'satdan yelkasiga zarb bilan qadalgan o'q yoy uni bukchaytirganicha egardan ag'dardi. Nahot kuni bitgan bo'lsa, nahot toji taxt, saltanat, shon shavkat baridan ayrilgan bo'lsa, butun og'irligi bilan gursillab qulagan shahzoda yuragiga sanchilgan og'riqdan to'lg'anib ko'zini ochdi. Hududsiz osmon go'yo qonli ummonday qirmizi tusga kirgan, ko'z qamashtirgan bu mudhish ummon qarida lahcha cho'x bulutlar suzib yurardi. Shahzoda holsizlanib ko'zini yumarkan, to'satdan qonli bulutlar orasidan chiqib kelgan padari buzrukvorini ko'rdi. Egnida yal-yal yongan zarbof to'n, boshida go'yo qonga bo'yalganday qip-qizil salla, hatto soqol mo'ylovlari ham qip-qizil Mirzo Ulug'bek, ko'zlarida yosh, xuddi qanot yozganday qo'llarini yozib unga tomon ohista tushib kelardi. Olamni ot tuyoqlarining dupuriyu qandaydir qahrli suron tutgan, bu suron orasidan otasining mungli ovozi aniq eshitilib turardi. Jigargo'sham, bolam, pushti kamarimdan bo'lgan zurriyotim, padaring boshiga yetgan bu quzg'unlar
سنین باشینگه هم یتب دور نی چاره آتا بابانگه وفا قلمگن بول مشعوم تاج و تخت سنگه هم وفا قلمی دور دیدم سوزمگه اینانمدین نی قلی بالم آلمنو تتکن قهرلی سوران یقنلشب کلمخته کوز یاش ارلش بو منگلی آواز ایسا اکسین چه تا بارا ازاخلشمخته ایده شهزاده گویا آتسنو تختتمخچی بولگنده بار کچن یغب تلپنده تلپنده یو باشو ازره کترلگن یلانغاش قلیچنی کورب کوزنو یومده یومرکن گناهکار فرزندینگیزنی کچرگیسیز بزرگوار دیب پیچیرلادی